Alaykum, Qibray chorva ishqibozlari. Mana bizda gibrid xunajinimiz bor. 4 oylik bo'g'oz. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibrayda joylashgan. Telefon nomerlarimiz 97 817 91 86. O'ta go'zal narsa. Mana orqa oldi korobkalari, yelim solishlari вообще chiroyli narsa. O'ta go'zal narsa. Xudo xohlasa, kelishgan mana gibridimiz. Mana orqa oldi korobkalari, mana oq yelim, yelimlari mana. Xudo xohlasa, uyaltiradigan narsa emas. Layklarni ayamanglar, hurmatli подписчик lar. Orqalari, korobkalari ham chiroyli narsa. Janovar. Mana oldi gardonlari ham kelishgan narsa. Juda go'zal narsa.